Yoshimda seni uchratdim. Oddiy ish kunida taqdir kulib boqdi. Sen ish bilan kelganding, men esa kutmagandim. Bir nigohing yuragimni sekin o'g'irladi. Har kuni bahona topib gaplashardik. Kulging bilan kunlarim yorishardi. Sevgi sekin kelarkan, shovqinsiz ekan. Lekin taqdir bizdan tezroq qaror chiqardi. Bir kun jim qolding, ko'zlaringda aytilmagan xayol qoldi. Uyimdagilar rozi emas deding va yuragimda og'riq uyg'ondi. Seni boshqasiga uzatishdi. Men esa ichimda ming bora sindim. Baxt tiladim ko'z yoshimni yashirib. Chunki seni chin dildan sevardim. Ammo taqdir yana yo'llarni tutashtirdi. Yaralangan yuraklar yana uchrashdi. Sen qaytding, men esa kutayotgan edim. Bizning muhabbat hali tugamabdi. Vaqt seni ham sinabdi, meni ham. Ko'zlaring endi boshqacha kulardi. Sen aytding, baxtni noto'g'ri eshikdan izladim. Men esa indamay qo'lingni ushladim. Hech kim mukammal emas bu hayotda. Muhimi yurak yana sevishni bilsin. Yo'qotilgan yillar qaytmasa ham, qolgan umr bizniki bo'lsin. Balki ayriliq bizga saboq bo'lgandir. Balki uchrashuvimiz yozilgan taqdirdir. Ba'zi sevgilar kechiksa ham, asl manziliga baribir yetib borar. Bugun yonimda sen bo'lsan, kechagi yuragim seni yana tanladi. Chunki ilk sevgim ham, oxirgisi ham sensan. Agar yana hayot boshidan boshlansa, yana o'sha ishxonada seni kutaman. 20 yoshimdagi o'sha nigohingni umrim oxirigacha sevib yashayman.